Moskva shahriga kirib keldik, do'stlar. Mana vatandoshlar musofirda ishlayotganlar. Captiva'damiz, ikki Captiva'damiz, bir Cobaltda. Qaytishga odam kerak. Pochtalarimizni, yuklarimizni yig'ishdamiz, mana yig'yapmiz sekin. Klientlarimiz joylanyapti mana, aka ukalar. Salom, aka. Ekranga ishonarli o'zimizni прямой nomerlarimiz bo'ladi. Murojaat qilaverasizlar. Yuklarimizni yig'yapmiz mana, Moskva shahridamiz. Mashinlarimiz zin Captiva, aka ukalar mana. Прямой M7 O'zbekistonga ketadigan yo'l yoqasidamiz, aka ukalar. Moskva, Sankt Peterburg shaharlaridan odam olamiz. Narxlari 7000 rubldan, aka ukalar. 7000, 6000 rubl yuryapmiz. Без документ. Золотой Koronadan qarzi bor aka ukalar ham aloqaga chiqaverasizlar. Moskva, Sankt Peterburg shaharlaridan yuramiz, aka ukalar mana. Mashinlarimiz Captiva zin holatda.